Bize mana şu videonun tagidagi en yaxshi kommentariyani 5 tasini tanlab olamiz da 5 ta eng zo'r kommentariyaga Abu Sahi brand ostidagi naushnik sovg'a qilamiz. Kommentariyani şu haliga nima qilib turib tanlab olamiz, klientlar kelganda tanlab berishadi, o'tkazib turib. Assalomu alaykum, okela Abu Sahi'da Redmi telefonlarga aksiya boshlandi. Şu aksiyalar bilan tanishtirib o'tmoqchiman. Bitta shuni videoga olib ko'rsatib o'ringda. Bugün Realme aksiyalar boshlandi. Kimgadir qiziq bo'lsa, Redmi Note 12 4G 128 tali, 6G 128 tali, 8G 128 tali, 8G 256 tali, keyin Redmi 12ning o'zi 4G 128 tali, 8G 256 tali telefonlarga aksiya boshlandi. Mana shu yerda mana hozir sizlarga ranglari ham bor. So'ragan rangini aniqda xohlasa muhayyo qilishga harakat qilamiz. Mana Note 12 telefonimizga bu yerda hammasi narxlari tushdi. Hozir opisaniyaga ham yozib qo'yaman narxlarni. Bemalol kelsanglar bo'ladi o'kalar. Xo'p. Abu Sahi doimo xizmatda. Keyin mana Redmi 12 bilan ikkovini men sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Qanaqangi nimalari borligini. Xo'p. Bu Redmi 12. 8G 256 tali bo'ladi. Bunun orkası şişeli bo'ladi, qora. Bu mativi bo'ladi. Kimgadir qiziq bo'lsa, Abu Sahiga bemalol kelsanglar bo'ladi. Mana telefonimiz ko'rinishi, bu yoqlari, mana naushnik joylari bor. Type C mikrofon kolonkalari bu yerda atlichatsiya qilar ekan. Bemalol kelaverasizlar o'kalar. Narxlari shokolad bo'lyapti. Narxlarni yaqinroq ko'rsatdingizmi? Aytib o'tayman narxlarni. Narxlarni aytib o'tishim ham mumkin mana. Xo'p, Redmi 12 8G 256 GB'lik narxi 15 kun oldin 18 ming rubl bo'lgan. Hozir narxi kechagi narxi ham 16900 rubl edi, bugun 14500 rubl bo'ldi. Xo'p, buni 4G 128 taligiga keladigan bo'lsa, Redmi 12 ni. Ha, bunaqa sveti bor, qorasi bor. 12900 rubl. 4G 128 tali, Redmi 12. Keyin Note ga kelamiz, o'kala siraz mana Note 12 laga. Note 12 lada ham xuddi aksiya bor. Mana bunisi hozir men pamyatini bitta ko'raman, o'kala. Ha, 6G 128 taligi. 6G 128 taligining narxi 15000 rubldan bo'ldi. Keyin bunisi 8G 128 tali. 8G 128 taligi 15900 rubl. 900 rubl razinsi beryapti. Ikki operativga bu yerda. Xo'p, keyin bu yerda 256 GB'ligi ham bor. 16500 rubldan. 8G 256 GB bo'ladi. Kimgadir qiziq bo'lsa, Note 12 ga kelsanglar bo'ladi. Bu yoqda 12 Pro Plus bularning ham narxlari shokolad narxida turibdi. Keyin Note 12 Pro, Note 12 Pro so'raganlarga 22900 rubldan. Svetini bir ko'rsatib o'ring, to'rt xil sveti bor o'kala. To'rt xil sveti bor bizada. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Bu yoqda yana bitta aksiyamiz bor. Buni ham obligatorni ko'rsatib o'tishim kerak. Bu xalq uchun degan aksiya. Bu telefonimiz Poco bo'ladi. Kimgadir qiziq bo'lsa, men olib ko'rsatib beraman. Bu A2 Plus, Redmi A2 Plus telefonimiz bilan birga bir bo'ladi bu. Bir xil. Bu ham Redmi kompaniyasiga qarashli. Poco ko'pchilik tushunmaydi. Poco Redmi yaxshi deyorishadi. Poco bilan Redmi ikkovi bitta kompaniya asli. Bu A2 Plus bilan bir xil. Adin bu zapchaslargacha ichidagi hamma yo'q bir xil, faqat yonishida Poco bo'lib yonadi. S51 bir telefonimiz. 2G 64 GB'ligini narxi 4900 rubldan. Abu Sahi'da shokolad narx bu. Aksiya bo'lyapti. Pachti bir haftadan beri shu narxda turibdi bu. Yo 10 kun bo'ldimi? Shu xullasi 10 kuncha bo'lib qoldi, shu narxda turibdi. Keyin 9A telefonni so'raganlarga bu 32 GB'lik bo'ladi. 32 GB'lik telefon uchun siz pul to'lashingiz mumkin. 5400. Albatta 64 GB'ligiga 4900 rubl to'lashingiz mumkin. No, budjetni yaxshi telefon bu. Batareykalari ham yaxshi buni yetishi hammasi hamma tomonlama. Redmi niki bu firmasi bitta bo'ladi, o'sha Mi kompaniyasiga tegishli. Ko'pchilik uni
Redmi yaxshi deb o'rshadi, shuning uchun tushuntirib o'tdim. Bemalol kelaveradilar, pulni bergan qilmaymiz o'kalar. Like bo'lsamiz, komment yozamiz, yaqinlarga jo'natib qo'yamiz. Mana shu videoni tagidagi eng yaxshi kommentariyani 5 tasini tanlab olamizda, 5 ta eng zo'r kommentariyaga Abu Sahi brendi ostidagi naushnik sovg'a qilamiz. Kommentariyani shu haliga nima qilib turib tanlab olamiz, klientlar kelganda tanlab berishadi, o'tkazib turib tanlashadi. Shu naushniklardan 5 ta eng zo'r kommentariyalarni shu ichidan omadli, zo'r demay, omadligini tanlab 5 ta naushnik jo'natamiz. Kommentni banglatamiz, eng yaqin yaqinlarga jo'natib qo'yamiz.